Mehmonga keldim. Yotib qolay, komi ketaykonmi? Ketadigan. Ker. Oyjon, juda ham ozib ketibsiz ro'zg'or ishlari bilan. Sal o'zingizga qarang, bunaqa yurishingiz to'g'ri kelmaydi, ozib ketasiz. Oyjon, qaynana qaynatam sizga salom etibordilar. Kemiy qo'yibsiz, mundo mehmon bo'ling. Voy oyjon, hovlimizni qarang, kechagina sho'tlarda yugurib yurgandik. Umr o'tar, vaqt o'tar. Qo'shiq aytma. Mayli oyjon, yaxshi o'tiringlar, charchamanglar. Men yana obязательно kelaman. Ke, ko'zimiz uchayotibdi. Davay, chop. Shampunim qani mana? Jayin, sizga shampun olib keldim. Head and Shoulders sochingizni mayinlashtiradi, qazo qilmaydi. Mama shampun esa menga sochim to'kiladi, o'shani oldini oladi. Mama dezodorant, bittasi menga, bittasi sizga. Hidi 3 kungacha turadi. Suviylarimiz yemirilib ketyapti, belimiz og'rib, mashina ichsa-chi suviylarimiz yemirilmaydi, zo'r bo'lib ketadi. Mama vitamin D3 chaqaloqlarga, kaka jiyalarimizga kerak, o'shani chom oldim. Mama esa ozishga oyjon bilan ikkalamiz kuniga bir qoshiqdan ichamiz. Mama esa, qarang, kirlarni yuvishga. Tay. Zo'r qilar ekan, rangini ham o'shtirmas ekan. Zo'rmi? Rostdan shuncha narsani o'zing sotib oldingmi? Voy, menga ishonmayapsizmi, xo'jayin? American Grocery magazini Darxon filialiga bordim. O'ttachi, vitaminli, proteinli, uy ro'zg'origa kerak bo'ladigan shampun, poroshok, mashta yoqdi-de, ayollar uchun kosmetikalar ham bor ekan. Bilasizmi, bu mahsulotlar hammasi to'g'ridan-to'g'ri Amerikadan olib kelinadi. Qayerda filiallari bor ekan buni? Darxondan tashqari, Chilonzorda, Yunusobodda filiallari bor ekan. Ye, akang telefon qo'yaptimi? Ko'tarmang.